Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar, kanalimiz подписчик lari, yurtdoshlar, o'zgarib turgan. Bugun Balidarada biza, do'stlar, 200 kvadrat hovli joyimiz, 2 этаж, 200 kvadrat ташкентский solingan hovli joyimiz sotib qo'yilgan ekan, do'stlar. Shuni sizlarga ichanlari bilan tanishtirib, обзор larni ko'rsatib o'tamiz yine. Eshikni oldilari bilan ko'ringlar, стяжка qilingan. Ikki tomonlama ko'cha, ikki tomonlama ko'cha kiraverishda. Ulli darvozalar qo'yilgan, забор lar ham chiroyli deb uzatib qo'yibdilar yine. Ajoyib etib. Eshikdan kiraverish qismimiz зеленый zonamiz. Eshikdan kiraverish зеленый zonamiz yine eshikdan kirgan yerda забор lar ham ishining оттенка urilib, fon berilib, ajoyib bo'lib uzatilib turibdi yine, do'stlar. Bu yerda yana зеленый zona kirganimizdan ступенька lar ham kafel bilan uzatilgan. Ступенька lar ajoyib etib, аккуратный etib yine ko'ringlar. Колодец lar ham shu yerda to'shalgan, колодец lar. Bandan ko'rinishi joyimizning. Do'stlar, fasadini ko'rsatib o'tsak, yine balkonlar ham ajoyib bo'lib, chiroyli bo'lib turibdi. Ступенька lari kafel etilingan. Kafeldan uzatilgan. Bir de kuyish qo'yadigan места lari. Xonadonimizga Bismillahirrohmanirrohim deb kiramiz, do'stlar. Kirganimizdan chap tarafimizda har bir xonamizga avtomatlar tashlab o'tilingan. Xonadonimizga kirganimizdan chap tarafda registrlar qo'yilgan. Bir kichkina холл bu. Bir de televizor qo'yasizlar, televizor qo'yadigan yerlar ham аккуратно uzatilingan. Yine shunday ko'rinishda holimiz. Perdalar qo'yilib, tayyor holatda turibdi. Eshiklar ham ko'ringlar, high-tech eshiklardan qo'yilgan eshiklar ham ajoyib. Chap tarafimizda bu yerda zalimiz bu, do'stlar. Zalimiz ham shunday deb chiroyli deb потолок larni ham figura berilib uzatilgan. Perdalar qo'yilgan, g'ollar to'shalgan. Tayyor holatida. Registrlar 1, 2, 3 registr tashalgan. Ko'rsatib o'tamiz. Yine oynalar ham треугольник qilib chiqarilgan. Обой larimiz moyish обой lardan. Do'stlar. Pollarimiz taxta pol hamma yerimiz. Hem bu anda bir спальня miz, do'stlar. Спальня mizga kirsak, yine shunday ko'rinishda спальня miz. Moyish обой lardan qo'yilib, uzatilib turibdi. Bu tarafda yine спальня mizni ichida санузел i bor. До потолка kafel etilingan, do'stlar. Спальня miz ichida санузел i stollar qo'yilgan. Yine shunday ko'rinishda. Спальня miz ham аккуратный deb uzatilib, perdalar qo'yilib, taqlanib turibdi joyimiz. Bu yoqda yine ikkinchi санузел душевой etib qo'yibdilar bu yerni ikkinchi санузел bu. Unitazi qo'yilgan, душевой etilingan bu yer. Bu yerdan chiqsak, do'stlar, кухня miz. Кухня miz ham 3,5 4,5 tushgan. Настольный котёл lar qo'yilgan, reduktorlar qo'yilib, фартук lar ham qo'yilib, filtrlar qo'yilib, tayyor bo'lib turibdi xonadonimiz. Потолок imiz натяжной потолок. Registrlar ham tashlab o'tilgan. Обой larimiz moyish обой dan qo'yilgan. Bunda bir kichkina barbekyu zona tashlab o'tilgan. Barbekyu zona. Bu tarafimiz ham shunday ko'rinishda yine. Endi do'stlar. Endi do'stlar, ikkinchi etaj bilan tanishtirib o'tamiz. Ikkinchi etajimizga chiqadigan лестница larimiz shunday bir zamonaviy chiroylab chiqarilgan. Taxtadan uzatilgan. Laklar urilib, tayyor bo'lib turibdi. Chiqqanimizdan лестница dan bir спальня miz tushgan. Shunday chiroyli perdalar qo'yilib, g'alla to'shalib, tayyor holatida turibdi. Devorlarimiz моющий обоя dan qo'yilgan. Потолок larimiz gipsokardondan figura berilib, надежный потолок edilingan. Bu yer ham ko'rinishining kichkina bir kompyuter qo'yib turib, o'tiroqdan yaratib qo'yibdilar. Bu yoqda balkoni. Ikkinchi etajimizni avtomatlari отдельный, do'stlar. Bu yerda zalimizni usti zal. Zalimiz usti zal. Zalimizga kirsak ening, do'stlar. Shunday deb mo'ysha bo'ylardan qo'yilib bizatilgan. Pardalar ham qo'yilib tayyor turibdi. Потолок lari o'sha figura bilan bizatilgan. Pollarimiz taxta pol, do'stlar. Bu yerda yana bir xonamiz tushgan. Xohlasangiz спальня, xohlasangiz kichkina maliy zal etib qo'ysanglar ham bo'ladi, гостиный. Bu ham ishining ko'rinishida. Bu xonadonimizda 3 sanuzel bor, do'stlar. Ikkinchi etajdagi sanuzelimiz Aristollar qo'yilgan bir отдельный, dushoy etib qo'yibdilar bu yerni. Da потолка kafel etilingan. Sizlarga ko'rsatamiz degan joyimiz shu edi, do'stlar. Местоположение si Boladarada. Kvadratına kelsak, kvadrati 200 kvadrat metr. Puluna kelsak, do'stlar, pulini 900 million so'm deb turibdilar. Kelishadigan joyi bor ozgina. Ekranda nomerlarimizni qo'yamiz. Telefon etsangizda kelib gaplashib, kelishtirib beramiz. Esa do'stlar, like bilan подписка dan chiqarmanglar. Like, подписка etib borsangizlar, shunday chiroyli xonadonlarni ko'rsatib borishga harakat etamiz, do'stlar. Keyingi roliklarda ko'rishguncha deb qolamiz. Xayr, do'stlar.